Assalomu alaykum akalar ukalar, kanal a'zolari. Yana bitta tayyor bo'lgan izlanyapmiz. 60 ga 30. Hozir qancha summa ketgan, necha pulga tushgan, qancha marta ketgan, hammasini aytib boramiz. Filmlarda orasida 1,5 dan qo'yilgan. Rejalarni 65 qatirilgan. 3 qator ustun sarrab ketgan. Ustunlarda orasi 5 metrdan qo'yilgan. Kran ko'taryapti. Bu tomon, ikkinchi tomon 15 metrlik. O'sha material 20 ming turli material ketgan. Konteyner profilidan 8 lik bo'lgan. 1.6 stena material qalinligi. Hammasi bir xil 8 lik konteyner profilidan bo'lgan. Ustunlar orasi bu yoq. 2 skatli bo'lib yopilgan. Undan tashqari zavod, fabrika, katta zdaniya olib beramiz 30 metrgacha bezishdan. Bu bitgan tomoni bular mana tayyor bo'ldi. Rejalar qatiryapti ustalar. O'sha 1800 kvadrat. Kvadrat 266 mingdan tushgan. Material, usta haqqi, ketadigan rasxod, ustunniki xizmatlari hamma yo'q ichida. Usti tunikasini olib beradi bo'ldi, boshqa rasxod bo'lmaydi. Firma ko'rinishi shu. Joyida mana tayyor bo'ldi. Penasini qo'shibam. Qo'shadi. Qo'shadi, pena bo'lmaydi. Ustunlar yoq 12 ta, o'rtasiga 12 ta, libuchiga 12 ta bo'lgan. Katta zavod bo'ladi ishlab chiqarish. Shunaqa zdaniyalar yoptirmoqchi bo'lsanglar, konteyner profilni aniq ochib qo'yasizlar. Bozor temirdan, turbadan ancha arzon tushadi. Uy tomlari, mansabli tomlarni yopamiz. Kanalimizda o'sha qo'yib qilgan ishlarimizni videolarni qo'yib boramiz, kirib ko'rishingiz mumkin. Pastda nomerlar qoldiramiz, aloqa chiqib qo'yasizlar. O'zbekiston bo'ylab xizmatimiz. Arzon narxlarda olib beramiz, xudo xolasa.